Bu yil saylovlarga o'ta boy yil bo'lishi kutilmoqda. Jahonning eng aholisi ko'p va qudratli davlatlarida mamlakat rahbari uchun ovoz berishadi. Ya'ni 80 mamlakatda saylov bo'lib o'tadi. Bu esa jahon aholisining yarmi ovoz berishda ishtirok etadi deganidir. Bu saylovlardan ba'zilari erkin va adolatli, boshqalari esa u qadar bo'lmasligi kutilmoqda. Ammo shunga qaramay, bu saylovlar natijasi kelgusi bir necha yilda jahon taqdiriga katta ta'sir o'tkazuvchi saylovlar bo'ladi. Keling, ulardan ba'zilariga nazar tashlaylik. Rusiyada saylov march oyida bo'lib o'tadi. Unda joriy jamhur rais Vladimir Putinning g'alabasi deyarli muqarrar. Muxolifatning saylovda qatnashishiga ruxsat yo'q, mustaqil matbuot yo'qotilgan. Ammo saylovchilar ishtiroki kam bo'lsa, uzoq yillardan beri jamhur raislik qilib kelgan Putin obro'siga katta zarar yetishi mumkin. Hindistonda Narendra Modi keng qo'llovga ega rahbar sifatida saylovlar o'ngida turibdi. Ammo uning aksil musulmon siyosati tufayli ba'zilar uni jamiyatni bo'lgan siyosatchi sifatida ko'rishadi. U Hindistonni 10 yildan beri boshqarib kelmoqda. Kutilayotgan saylovda yirik raqobatga yuz tutayotgan rahbar Britaniya bosh vaziri Rishi Sunakdir. 4 yil avval uning hizbi saylovda yirik g'alaba qozongandan beri omad teskari keta boshladi. Janob Sunak mana shu 4 yildagi 3-chi bosh vazirdir. Siyosiy janjal va beqarorliklar saylovchilarni uning hizbiga qarshi qildi. Britaniya qonunlariga ko'ra saylov kelgusi yil ham bo'lib o'tishi mumkin, ammo tahlilchilar bu yil bo'lishini bashorat qilishmoqda. Janubiy Afrikada jamhur rais Cyril Ramaphosa ham va uning ANC hizbiga ham yutish oson bo'lmaydi. ANC mamlakatda 30 yildan beri iqtidorda. Irqchilik davri tugagandan beri hamma saylovlarda g'olib bo'lgan. Ammo Afrikaning eng yetakchi iqtisodi bo'lgan mamlakatda hozirda ishsizlik va jinoyat oshdi. Enerji inqirozi yuz bermoqda. Siyosiy sahnada ustuvor bo'lib kelgan ANC qudratni mutlaq yo'qotmasligi mumkin, ammo boshqa hezlar bilan ittifoq tuzishga majbur bo'lishi ham mumkin. November oyida esa Amerikada saylovlar bo'lib o'tadi. Joriy jamhur rais Jo Bayden yana o'z nomzodini qo'yishini aytgan. Agar u yutsa, muddati tugaganida uning yoshi 86 da bo'ladi. Sobiq jamhur rais Donald Trump ham qudratga qaytishni istamoqda. Bu juda muhim saylov va Ukraina urushiga qo'llov, Yaqin Sharqdagi mojaroda o'rni va raqib ittifoqchilar bilan munosabatlarni belgilaydi. Ayni vaqtda Meksikada manzara umuman o'zgacha. Ikkala yetakchi nomzod ham ayol. Shuning uchun mamlakat ilk bor ayol rahbarga ega bo'lishi deyarli aniq. Ammo bu yirik saylovlardan avval kichik bir orolda ham katta ta'sirga ega saylov bo'lib o'tadi. Janvarida Tayvanda saylov bo'ladi. O'zini mustaqil ko'ruvchi Tayvan Amerikaning ittifoqdoshi. Ammo Chin uni o'z tarkibiy qismi sifatida ko'radi. Saylovchilar Chin bilan yaqinroq munosabatlarni istagan nomzodni tanlaydilarmi yoki mustaqillik tarafdorinimi? Ana shu narsa jahondagi eng qudratli ikki mamlakat o'rtasidagi tanglik ehtimolini kuchaytiradi. Tarixda saylovlarga eng boy bo'lgan yil oxirida jahon mutlaqo o'zgacha manzara kasb etishi mumkin.